Mulla Aliyul Qori rahmatullohi alayhining Mirqotil Mafotih kitoblarida insonning birinchi vatani jannat deganlar. Chunki Odam alayhissalom otamiz va momo havomi onamiz birinchi jannatda yashaganlar. O'shaning uchun insonning asli vatani jannatdir deyiladi. Ana shu asli vatan haqida ham bir oz masalalar kelgan, vaqtimizga qarab sizlarga yetkazamiz. Jannatga kirishga sabab bo'luvchi amallar avvalo solih amallarni qilish bilan bo'ladi. Yaxshilik bilan bo'ladi. Yaxshi amallarni ko'paytirish inshaalloh sizu bizni jannatga kirishimizga sabab bo'ladi xolos. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Vallazina amanu va aminus solihati ulaika ashabul janna hum fiha xonidun. Iymon keltirib, solih amallarni qilganlar aynan ular jannat ahlidirlar va ular u yerda abadiy qoluvchilardir deb Baqara surasida marhamat qiladi. Ikkinchisi esa rostgo'ylik va birovning haqqidan hazar qilish jannatga kirishga sabab bo'ladi. Bu haqda Alloh taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qala Allohu hadha yawmun yanfa'us sodiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar xolidina fiha abada." Bu kun sodiq mu'minlarga sodiqligi foyda beradigan kundir. Ular uchun ostidan anhorlar oqib turadigan jannat bog'lari bordir. Ular u yerda abadiy bo'lurlar deb Alloh taolo rostgo'ylik va birovni haqqidan hazar qilishga da'vat qilish bilan bir qatorda bu sifatli insonlarni jannatga kirishini marhamat qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam dedilarki, Allohdan qo'rqish va husnul xulq kishini jannatga kirishiga sabab bo'ladi. Qur'oni Karimning boshqa bir oyatida esa illa man taba va amana va amila soliha fa ulaika yadkhulunal jannata va la yuzlamuna shay'a. Iymon keltirib, ezgu ishlarni qilgan zotlargina bundan mustasnodir. Bas ular jannatga kirurlar va ularga biror narsa nohaqlik qilinmas deb bayon qilinadi. Allohdan so'raymiz, hammalarimizni ushbu jannatga sabab bo'luvchi amallarda bardavom qilsin. Solih amallarimizni ko'paytirish, yaxshiliklar qilish, Allohdan qo'rqish, xayri saxovat qilish va hokazo amallarni jismimizga jo qilsin. So'zim xotimasida bir yangilikni, bir xursandchilikni aytaman. Hozirgina bizga juma namozidan oldin bir yigit, ismlari Ernes ekan, bizni oramizda o'tiribdilar bu yigit. Islomni qabul qildilar va ismlarini Abdulloh deb qo'ydilar. Haqlariga inshaalloh duo qilamiz. Biz ularga kerakli bo'lgan ba'zi bir kitoblarni, rus tilidagi kitoblarni berdik. Kelinglar azizlar. Juma namozidan oldin inshaalloh duolarimiz ijobat bo'lishidan umid qilib, xalqimiz, vatanimiz va shu bilan bir qatorda islomni yangi qabul qilgan bu Abdullohni ham haqqiga duo qilamiz. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Ya Rob, butun dunyoga, xosatan yurtimizga, vatanimizga tinchlikni nasib qilgin. Sinov bo'lib turgan dardni tezda daf qilgin. Bu dard bilan dardlanib bugungi kunda to'shakda yotgan barcha bemorlarga shifo bergin. Bizga yomonlik qilmoqchi bo'lgan, fitna fasod qilmoqchi bo'lgan, xalqni o'rtasida bir-biriga nisbatan qo'l ko'tarishga sabab bo'ladigan ishlarni qilayotganlarga insof bergin. Insofga loyiq bo'lmasa o'zing kifoya qilgin. Xosatan bugun islomni qabul qilib o'zingni yolg'iz rob ekanligingni, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni seni payg'ambaring va bandang ekanligiga ishongan Abdulloh do'stimizni ham kelajakda mu'min musulmonlarga manfaat yetadigan zurriyotlaridan yaxshi solih insonlar chiqmoqligiga o'zing musharraf aylagin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasana va qina azabannar va sallallohu sallama ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.